orzu havaslarımız bor edi, shu ishlab bir uy joy qilib, qizimizni o'qitib, yana kelajakdan farzandlar ko'rib, orzu niyatlar qilgan edik, rejalar qilgan edik. O'zbekistonga borib, uy joy qilib, shu uy joyi selar joylaganimdan keyin hammaga ma'lum qilib, keyin to'y qilib, zakis qilib, fata kelsan deb shunaqa niyatlar qilgan edik. Bunaqa sharoitlarga tushib qolmani hech o'ylamovdim. Andijonlik Munira Usmonova 2 nafar yosh bolasi bilan Moskvada ko'chada qoldi. 6 yil avval eriga ishonib Rossiyaga kelgan ayolning bugun ahvoli tang. Katta shaharda na biron tanishi, qo'lida na o'zini va na farzandlarining hujjati bor. Turarga boshpanasi, hatto oziq-ovqat va ehtiyojlari uchun ham puli yo'q. Muhojir ayolning bu holga tushib qolishining uzoq bir tarixi bor. Qiyinchilikda katta bo'lganman. Onam yoshligimda, men 2 yasharligimda meni xullas dadamni otasi bilan onasi olib qolishgan, onamni panisaga o'tkazishgan. Yaxshi bo'lmaydigan darajadagi kasallik uchragan. Dadam boshqa yo'l uylantirishgan, uyga onani olib kelishgan. Dadamni bitta o'g'il tug'di. Xullas meni qiyinchilikka solgan. Dadam ishga ketgandan keyin uyga qamab olib, dazmon qilsir, peshanamga bosgan. Keyin mahallamizga kimdir men baqir yig'laganim eshitib qolib, mahallamizda ayol borib, enamni opoqim chaqirib kelishgan. Shu tariqa Munira buvisining qo'lida katta bo'lgan va ulg'aygach nogiron aka va otasini parvarish qilish ham uning zimmasiga tushgan. Qishloq sharoiti endi tushunasiz o'zingiz opa. Qiyin, gaz yo'q, svet yo'q, bilmadi. Keyin sharoitimiz o'rgangandan keyin men otamga aytdim, ishlayman dedim. Sharxonga ishga kirdim. Bek degan oshxona bor edi. 4 oy ishladim, keyin erimni uchratib qoldim. Erim hofizlar bilan nima bo'lib yurar ekan, san'atkorlar bilan. Kasallik qilar ekan. Bir oy ikki oycha gaplashib yurdik telefonda. O'zini oilasini aytdi, oilam bor dedi, xotinim bor dedi. Shunaqa yaqinda ikkinchi farzandimni ko'rdim dedi. Keyin birinchi qo'rqdim, oilam erkak ekan deb. Keyin qarasam, yo'q, gaplashaman, men siz bilan dakansa gaplashaman, men sizni yaxshi ko'rib qoldim, men sizga uylanaman, olaman dedi. Nikohlik qilib olaman dedi. Munira Umidga ikkinchi xotin bo'lib, vaqti-vaqti bilan uchrashib hayot kechirgan. Keyin esa 2013 yilda fuqaroviy eri Moskvaga ishlashga ketishga qaror qilganini aytadi. Rossiyaga keldi, 2013 yilda Rossiyaga kelib, men boraman ishlab, kvartira olib dedi. Siz chaqiraman bilet nima qilib. Ham bo'pti, men rozi bo'ldim. Endi o'zimni baxshida qilib bo'lganman-da bu insonga ishonib, menga oldin hammasini ochiq oydin aytdi-ku, kelajagimda ham nima bo'lsa kerak, aldamasa kerak, ishon deb o'zimni nima qilganman. Kelgandan keyin meni chaqirdi, keldim, kutib oldi, bir chiroyliq sovg'alar bilan, podarkalar bilan kutib oldi. Keyin birga yashadik, endi ro'zg'orim ham yo'g'im to'kis ochib qo'yyapti, och qo'ymayapti, bir ustim butun, qonim to'q, ishonaveray, shu yergacha nima bo'lib keldim deb birga yurdik. 2014 yilda qizim tug'ildi. Pasportimizni 2015 yilda yo'qotganmiz, mana hozir 4 yil, 5 yil bo'lyapti. Pasportimiz yo'q, qiynaldik. Ancha men aytdim, dadasi qizimizni dokumentini hal qilaylik dedim. Desam, olamiz, olamiz, ketayotganda olamiz deb yurdi, yurdi, yurdi. Ularning muhojirlikdagi hayoti bir maromda ketayotgandek edi. Ammo o'tgan yili Muniraning eri mamlakatda qonuniy yurish, ishlash va yashash tartiblarini buzganligi uchun Rossiyadan badarg'a qilinadi. Spiriyomda o'tirganda gaplashib turardik telefonda. Men borib O'zbekistonga borib pul qilib yo kredit olib yo nima qilib bir ilojini qilib senga pul jo'nataman, dokumentlar hal qilasan, biletni olasan, kelasan degan nimada fikrda ketaman dedim. Desam, yo'q, men boray, keyin chaqiraman, o'zim kutib olaman dedi. O'zim kutib uyga boraman o'zim dedi. Keyin bu chiqdi ham uyga bordi, onasi kasal bo'lib qoldi. Shun bilan uyda o'g'liga to'y bo'lib qoldi. Onasi og'ir kasal bo'lib qolib, shuni topgan pulini Moskvaga ketdi. Bizga ana mana ilojini qilaman dedi. Shun bilan nima bo'lib qoldi? Pul nima bo'lib qoldi bizga asosiy. Aloqasi pul yo'qligini aloqani uzib qo'ydi-da. Nima deb gaplashdi bilmasdan aloqani ham uzib qo'ydi-da. Bir aloqaga ham chiqmayapti, bir telefon ham qilmay qo'y, telefonlari ham o'chiq. Umid O'zbekistonga ketganidan keyin 2 bola bilan hech qayerda ishlamaydigan muhojir ayol pulsiz, oziq-ovqatsiz qolib ketgan. Avvaliga unga va go'daklariga ijara uyida yashaydigan yurtdosh migrantlar yeguliklar va oz-ozdan pul berib turishgan. Ammo Munira ijara puliga oylab qarz bo'lib ketgandan so'ng uy egasi ularni ko'chaga haydagan.
3 oy yashadim. Qaysi aka mayli yashay, mana ering pul jo'natsa mayli turib dedi. Oxir mana 3 oy bo'ldi. Keyin Hasan aka ham aytdiki, shunaqa 3 oydan beri pul bera olmading, chiqib ket yoki uchastka bo'yicha qaraman, bolalarni oldirib qo'yaman deb. Men Hasan akam shunaqa dedi, men aytdim chiqib ketaman dedim. Munira odamlardan so'rab surishtirib elchixonaga boradi. U yerda yurist Zarnigor Omonullayeva bilan tanishtirilib, o'zi va o'g'lining hujjatlariga yordam ko'rsatiladi. Ammo o'z vaqtida erining tug'ruqxonaga topshirgan soxta hujjatlari bois Munira qizchasining o'ziniki ekanligini isbotlay olmayapti. Hujjatlarsiz esa qizchani Moskvadan olib keta olmaydi. Munira farzandlarini hujjatlarini rasmiylashtirishda, ularni vataniga olib qaytishda rasmiylarning yordamlaridan umidvor. Menga Xotin-qizlar qo'mitasidan iltimos qilib so'rardim. Biron ish bo'lsa, ish bilan ta'minlansa, biron joyga joylashib, yashinmani ish joyiga kirgizib qo'ysa, ishlab o'zim harakat qilib, bolalarimni o'zim nima qilib tarbiyalab, maktabga berib, o'qitib shular farzandlarim uchun o'zim harakat qilyapman. Farzandlarim shu men kunimga tushmasin deb. Shuningdek, uni musofir yurtda og'ir vaziyatda qoldirib ketgan fuqaroviy eri bilan ham ko'rishib, munosabatlarini oydinlashtirish umidida. Men hozir yaxshi telefonlarda ham gaplashib turardi, yaxshi ko'raman, unday qilamiz, bunday qilamiz deb rejalari bor edi. Men hozir pul yo'qligidan aloqani uzib qo'ydim, yo ochiq oydan aytmayapti. Senga pul nima qila olmayman, sen meni yashay olmayman, yo talog'ingni berdim, deya olmayapti. Aytmadi-da shuni. Misol talog'im bergan chog'ida o'zim bir nima ilojini qilardim. Hozir ikkilanib qolganman-da, qanday yo'l tutishni bilmayapman.